Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana qo'y bozoriga ham kirdik. Ropqon chorva bozoridan съёмка larimizni olib boryapmiz. 55 plyus 60 bo'ylari. Qo'chqor, Qashqadaryoniki. Tog'a, qanchadan ekan bular? Haydaqdan. Haydang. 5 milliondan kami bor. 5 milliondan kami bor deyapti mana. Tiriklari bor. Hayda, hayda. Haydangchi bitta. O o'sha oqlar kattalari. Usta Mana ichida 70 plyuslari ham bor ekan. Ol ana. Uy, Voy, voy, voy. Qaysi bala qilmaydi, ol. 70 plyus bo'ylari ekan mana. Mana shu oqlar. Qo'chqor. Hammasi qo'chqor Sori, ekan. toza kashta. Kashtan ekan. Sotdingizmi, tog'a, bulardan? Sotyapmiz, uyda sotyapmiz. Ha, sotyapti ekan mana. Sotilyapti. Soni ko'p. Soni ko'p. Доставка lari bor. Ha, dastlabki hamma yo'g'i bor. Ha, доставка lari hamma yo'g'i bor ekan mana, 5 million kami bor deyapti. Kelishtirib beraveradi tog'amiz narxlarini. Nomer qoldirasizmi, tog'a? Nomer qoldiramiz. Nechilik? 91lik 91lik 655 655 2808. 2808. Tog'amizga aloqaga chiqaverasizlar, mana dumbalari. Soni serob. Soni serob deyapti. Orqasi yo'q ekan qo'ylari, juda ko'p ekan qo'ylari. Ha, kashtan qo'ylar mana. O'zi kameraga qarab kelyapti sog'lomligidan. 80 plyus sovliqlar. Bo'g'ozmi, qisirmi? Assalomu alaykum. Solingiz yaxshimi? Qisir ekan, 80 plyus qo'ylari. Bozor qildimi? Nechi pul qilyapti bozor? Ha, bo'g'oz ekan. Qisir emas, bo'g'oz deyapti mana. Nechi pul qildi bozor? 13,5. 13,5 million qildi mana bozor. Bo'g'oz. Qo'zi bo'lsa kerak a hali. Qo'zi 12,5 million qildi bozor. Sekin sekin. 75 plyus 80 bo'ylari. Bozor qildimi? Mana sen o'sha yaqin 58 qilgan ekan. 5 million 8 ming qilyapti ekan. Qoralarni savdo qilgan yo'q. Qoralarni ham savdo qilgani yo'q ekan mana. Marosimlarga Hammasi qo'chqor. Qo'ylar. 75 plyus 80. Qo'yga qo'shgani ham bo'laveradi. Aqiqa o'tkazgani ham bo'laveradi bularni. Ilyosbek keng qo'ygan bering. So'yib yesin. Nechi pul deyapsiz bularni? Aka, bular 6 dan o'tib beramiz. 6 milliondan o'tib beramiz deyapti mana narxlarini. Qo'chqorlar yaxshi holati. O'zi qo'chqor. 97lik 215 05 10 aka. 97lik 215 05 10. 05 10. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Uyda 40 ta qo'chqorlar bor, kichkina, katta. 40 ta bor ekan qo'chqorlar Telefon ekan. qilaverasizlar aka, qiziqqanlar. Доставка bor. Hamma yo'q. Hamma yoqqa bor. Hamma yo'q. Доставка lar bor ekan. Bo'lyapti, rozimisiz? Ber endi. Yana aytyapti buni. Qaysi biri savdo bo'ldi, aka? Hey, baxtga zo'r bunday qildik. Nechi pul? 16 million 100. 8 milliondan 8 million 50 mingdan bo'libdi. 16 million 100 ming mana. Metr bo'ylari. 8 million 50 mingdan. Ya bu sizlarni ortida qani? Turib turadi. 16 million 100 ming mana jupiga. Mana dumbalari. Metr plyus bo'ylari. Nasib qilsin to'ygami? To'yga olibdi mana. Yaxshi kun. Yaxshi kun. Nasib ro'zaylar. Narxi ham zo'r, qo'y ham zo'r. Pulli bo'lsin. 16 million 100 ming narxi. Qolganini videoga olib ketaveradi. 8 million 100 ming. Bulari ham bir xil, bitta ichida kichirog'i bor ekan mana. Bir xil bulari ham ikkovi. 8 million 50 ming ichidagilardan bitta mana shu kichkina kichirog'i bor ekan. Puli qanaqa bulardi? Narximi? Ha, narxi. 7,5 million. Ha, bu 7,5 million. Bularchi 10 million deyapti. 8 million 50 ming ichidagilar 10 million deyapti. Bu 7,5 million. O'rtadagisi. Ropqon chorva bozorida syomkalarimiz davom etyapti. Aka, qaysi savdo bo'lyapti? Mana shu ikkalasini olyapti. O, yana kattalarmi? Bering shuni, 15 million 200 ming so'm bo'lyapti. 7 million 600 mingdan 15 million 200 ming qilyapti mana jupiga. Xursandmisiz? Metr plyus bo'yi. Ha, ko'pchilikka oldida turibsiz. 15 million 200 ming. Bering shuni ikkalasini. Rozichilik bilan bering. Rozi beraman deb bersam aka. Eshakka o'tgan. Bering. 7 million 300 mingga chiqdi mana. Yosh bola minib ketsa ham bo'ladi buni. Kattalar ham minsa bo'ladi buni. 90 plyus bo'ylari. Qo'chqorlar. 6 qo'chqorlar mana 90 plyus bo'yi. Assalomu alaykum. O aka, solingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bozor qildim buni. Necha puldan qilyapti? 64 dan qilyapti mana. 90 plyus bo'yi. Qo'chqorlar pashti tayyor. So'yishga ham, qo'yga qo'shgani ham. O'ziz qanchadan deyapsiz, aka? 7dan deyapti. Ha, 7 milliondan kam bor ekan. 64 dan qildi mana lashiga. Nomer qoldirasizmi, aka? Nomer 340 99 99lik 340 340 37 83. 37 83. Aloqaga chiqaverasizlar akamizga. Mana qo'chqorlari. 90 plyus bo'yi. Assalomu alaykum. Bozor qildim, aka? Bozor qildimi? Rosa savdo qilishyapti, lekin 6,5 millionga, lekin 6 million so'rashyapti. 6,5 million narx aytgan ekan, 6 million so'rashyapti ekan mana. Mana shu 90 plyus bo'yi. Bular qanchadan ekan? Cho'g'ini 7 dan kam bor ekan, mana 8 kam bor. Ha, 7 milliondan kami bor ekan. Mana bu katta 95 plyus bo'ylar. 8 million kami bor deyapti. To'yga qo'shgani ham, to'yga bergani ham bo'laveradi. Nomer qoldirasizmi? 88 88lik 040 040 42 04. 42 04. Aloqaga chiqaverasizlar. Soni ko'p ekan. Soni ko'p ekan mana. Qo'yni orqasi ko'p deyapti mana soni. Aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, tog'a. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? 90 plyus bo'ylar, 95 plyus. Qo'chqor. Eshakka o'tgan, ha? Eshakka o'tgan. Bozor qildimi? Yo'q, savdo. Ha. Endi kelibdi mana. Savdo qilgani yo'q ekan. Necha pul deyapsiz, tog'a? 8,5 million baho aytyapti tog'a. Qo'yga bergani ham bo'laveradi, qo'yga qo'shgani ham, so'ysa ham bo'laveradi bularni. Nomer qoldirasizmi? Yo'q. Sotilib ketar ekan mana. 85 plyus 90. Eshak qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Bozor qildim, aka? 67 qilyapti. 67 qilyapti mana. Necha pul deyapsiz o'zingiz? Ikkovi 14 deyapti aka. Ha, jupaga 14 million aytyapti, 7 milliondan. Dehqon akalarimizdan. 75 plyus 80 bo'ylari. Necha pul qilyapsiz, aka? Endi assalomu alaykum. Yaxshi. Assalomu alaykum. Sonlar yaxshimi? 6,5 Charchamayapsizmi ishlar bilan? Necha puldan deyapsiz, aka? 6 dan aka bu. Ha, 6 milliondan ko'p. Ularchi? Ular 6,5 dan kam. 6,5 milliondan kam bor ekan. Yo'qmi? Ablaz aka. Necha pul deyapti? 5,5 million deyapti. Ishtoqlar surasining pastga solaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? 55 plus 60 bo'ylari, Qo'chqor. Yeb sizlarga 10 kun javob. 10 kun garantiya. Dastavkalar bor. Bunisi Aka, 60 jupiga 4,5 dan kam bor. 4,5 milliondan? Kam bor. 4,5 milliondan kam. Bu o'zi 4 kam bor, bu 4 million 800 kam bor. 4 million 800 ming kam bor, 4 million kam bor deyapti Qo'chqor. Bormi bundan yana? Tov beramiz. Ha, bor ekan Zakaz yana. tov bundan beramiz. kamida. Nomer aytasizmi uka? 91lik. 91lik. 738 738 21 10. 21 10. Aloqaga chiqaverasizlar. 75 plyus 80 bo'ylari. Qo'chqor. Nechi savdo bo'lyapti, demak? Ha? Ahmad aka 20 20 nimada o'tdimi? Yo'q, baqa 20 beri endi olavering desam. Ha, jupiga 20 million. 5 milliondan deyapti mana jupiga. 20 million aytyaptilar. Aka, siz nechi pul deyapsiz? 18 million 300 ming so'm pul berdi. 18 million 300 ming. 4 million 570 mingdan. Lek dehqon akamizdan mana. Haqiqiy dehqon. Bir million 575 mingdan qilyapti yakkaga. Jupiga 20 million deyapti. Ha, vaqtni ko'rib. 75 plyus 80 bo'yi. 1,5 milliondan kami bor deyapti mana shu. Endi arroqroq ekan, lekin qo'y qilsa bo'ladi. Sovliq. Nechi pul bo'ldi uka? Qancha? Ha, hali savdosi bo'lgani yo'q ekan. 75 plyus 80 bo'lgan. Assalomu alaykum aka. Sog'ligingiz yaxshimi? Qo'chqor. Qo'zi, a? Qo'zi qo'chqorlar. Bozor qildim aka? Ha, 4,5 million. 4,5 milliondan qildi bozor. O, qora do'ppi. Ha, Nechi puldan deyapsiz aka? 5 milliondan bo'lsa beraveramiz. 5 milliondan beraverar ekan mana. 5 milliondan kami bor deyapti aka narxi. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? Charchamang. O'z obunachilari. Bo'lyaptimi ishlaringiz? Charchamang. Rahmat. Damdok yuvollaymi? Sog'liqlar yaxshimi? Sovliqlar, bari sovliq. Yana sovliqlar. Qo'chqori bor. Nechta qo'chqori bor? Ikkita. Ikki dona qo'chqori bor. Mana shu ikkovi qo'chqor. Mana shu ikkovi qo'chqor ekan. 60 plyus bo'ylari. Necha oylik bo'ldi mana shular? 3 oy 3,5 oy aka. 3 3,5 oylik ekan. Sog'liqlari qanday? 1 oyga garantiya. Bir oyga garantiya ekan. Bu yana qo'z, yana sog'liqlaringiz. Nechta tish? 4 tadan bo'ladi tishi. 4 tish ekan. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz bo'lishi kerak. Bo'g'oz bo'lishi kerak. Ana shu ikkovi qanchadan ekan? Yana sog'liqlaringiz? Mana shu ikkovini-mi? Ha, jupiga. Jupiga emas, sizni obunachilaringizga bir joyga aka 12 millionga ketdi. 6 milliondan aytyapti mana narxi. 12 million. Bir joyga. Dastavkalar. O'zbekiston bo'ylab uyi bo'lsa bo'ldi. Dastavkalar bor ekan. Nomer qoldirasizmi? 91lik 057 71 77. 71 77. Aloqaga chiqaveradi. Ozodbek ukamizga aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu qo'chqachalarda aka sizni obunachilaringizga 3,5 milliondan beraman. 3,5 milliondan mana sensatsiya. Narxlar tushdi. 3,5 milliondan deyapti. 3,5 million. Mana bu ikkovi ketdi sizni obunachilaringizga 6,5 ga. 6,5 million, 3 million 250 mingdan. 3 million 250 ming. Dekabrga qo'chqor qo'shsa bo'ladi. Ketdi 6,5. Gap yo'q. Mana qo'z. Bu qancha mana shu? Sizni nomingizdan chiqsa aka 2,5 million ketaveradi. 2,5 million mana narxi. 55 plyus. Siz nomingizdan chiqsa. Yana jinga o'tib ham beraman. Xayri ham bor ekan. Aloqaga chiqaverasiz Ozodbekka.